Ham tashlab yuraman. Rahmat, rahmat. Dunyoda eng Qani ilohim, qadrli bolalaringdan qaytsin, bolalarim. Dadasizni yaxshi ko'raman. Qalamlarim, ko'zlarim yoqayin, yoningizga yuguray, Bolarim bo'ldi, qo'shni, chopay. 10 ta. Keling, bir bor bag'rimga bosay. Rahmat, bolalarim, rahmat. Bolalaringdan Dadasizni qaytsin, yaxshi bolam. ko'raman. Rahmat. Ey qo'shni, gap yo'q, ey. Farzandlarga zo'r tarbiya bergansizlar. Har bayramga sizga sovg'a berishadi, qoyil. Yomon havas qilaman sizga, qo'shni. Bularni yoshligida otangga nima sovg'a qilsang, bolangdan qaytadi, bolam, deganim uchun har bayramga sovg'a berishadi. Bolalaringdan qaytsin, bolalarim. Dadam so'zlarida sehri bor dadam, kamtargina xokisor odam. Bayram bilan mashina oldim. Tabriklayman. Jon dadam ham mehribon. Rahmat, ovora bo'libsan-da. Haliga chog'imga nima qilaman buni? Uni ustiga qimmat bo'lsa kerak a. Yo'q, Qarshi Qavalda 25% boshlang'ich to'lov qilib xarid qildim. Oylik to'lovlar undan ham arzon. Mazza qilib universitet bo'ldi. Bolalarimdan qaytsin, bitta duo qiling. Qani ilohim. Dada! Qani? Va, va. Bitta duo qiling, balamdan qaytsin.